men o'qiyman va ishlayman shuning uchun ko'pincha ko'chada ovqatlanishga to'g'ri keladi turli oshxona va kafelarda sotilayotgan taomlarning halol yoki yo'qligini qanday bilishim mumkin albatta mo'min musulmon odam o'zi tanovvul qiladigan ozuqaning halol pok bo'lishiga e'tibor berishi buning uchun harakat qilishi matlufdir farzdir vojibdir bu eng katta islomiy xususiyatlardan biri bo'ladi chunki halolmas narsalar harom narsalar kishining sog'lig'iga tabiatiga va ko'pgina narsalarga katta zarar yetkazadigan narsadir shuning uchun har bir inson taomni ozuqani tanovvur qilishdan oldin u halolmi ya'ni foydalimi yoki harommi ya'ni zararlimi ekanligini aniqlab olishi kerak savol bergan tinglovchimizni demak holatlarida ko'chadagi turli oshxona kafelarda ovqatlanishga to'g'ri keladigan bo'lsa albatta o'sha yerdagi taom tayyorlovchi shaxslardan ana shu maskanlarning mas'ul kishilaridan taomni qandoq tayyorlanishi nimadan tayyorlanishi halolmi yoki halol emasligini so'rash kerak shuningdek bunaqa umumiy ovqatlanish maskanlaridan tashqarida ham taomni qay holda ekanligida ma'lumot bo'lmasa ilm bo'lmasa albatta o'sha yerdagi bu narsani haqiqatini biladigan kishilardan so'rab surishtirib faqat halol narsani tanovvul qilishga o'tish kerak alloh subhana va taolo barchalarimizni jumladan ushbu savolning sohibi bo'lgan aziz tinglovchimizni ham doim halol pok yurishga va halol pok narsadan ozuqalanishga nasib etgan bo'lsin alloh subhana va taolo mana shu demak aytib o'tilgan gaplarni javoblarni to'g'riligini ta'minlagan bo'lsin va hammamizni ana shu narsalarga amal qilib borishimizni nasib etgan bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh